Hormaylar. Keling aka, nima xizmat? Changanga kalotka kerak edi. Changanni qaysi modeliga? Changanni aka. Changanni modellari bor. Qanaqa modelligini endi? Ko'pchilikda bo'layotgan muammo changanligi, qanaqa modelligi, qanaqa nomlanishini bilishmaydi. Hozirgi sizlarga mashinalarni ko'rsataman, qanaqa model bilan nomlanishini ham ko'rsataman. Shunda sizning mashinangiz qanaqa modelligini bilib olasiz. Agarda sizda bu mashina bo'ladigan bo'lsa, mashinangizning nomi Changan T3 modeli. Agarda sizda bu mashina bo'ladigan bo'lsa, Changan Plus avtomobili. Agarda sizda bu mashina bo'ladigan bo'lsa, Changan Star avtomobili legendarniy. Agar bunaqa mashinangiz bo'ladigan bo'lsa, unda ahamiyat beradigan joy bor. Changanni 69 va 98 ot kuchligi bo'ladi. Okey, endi bilib oldingiz, sizda qanaqa mashina borligini. Endi siz ayting, qaysi modelga qanaqa kalotka kerak? Changan T3 ga ekan, aka, kalotka berib yuboring.